Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchi hurmatli obunachilar. Xorazmlik bloger ko'pgina xayrli ishlar va ehson videolar tayyorlab, xalqning hurmatiga uchragan Shavositi kanalining admini Jorabek Akimov kutilmaganda avariya hodisasiga uchradi. Shu sababli biz sizdan bugun yordam so'rab murojaat qilyapmiz. 25 sentyabr kuni biz Xonqa tumanida yordam so'rab murojaat qilgan kasal bechoraning videosini tasvirga olish uchun Xonqa tumaniga borib kelayotgandik. Rulda Jorabek edi. Urganch tumani va Shovot tumanini bog'lovchi eski yo'lning yo'ldosh ota to'yxonasining ro'parasidagi chorahada Jorabek nimagadir chalg'ib, 4 yo'l kesishmasida o'ng tarafdan kelayotgan Nexia bir mashinasini ko'rmay qoldi va kutilmaganda qo'rqinchli avariya sodir bo'ldi. Men Jorabekni, ya'ni haydovchini yon tomonidagi o'rindiqda edim. To'g'risini aytsam, voqea bo'lgan joyda o'zimni yo'qotib qo'yib, nima bo'layotganini esla olmay qoldim. Tez yordam mashinasi yetib kelgandan keyin o'zimga kelibman. Nexiada va biz kelayotgan Cobaltda hech kimga og'ir shikast yetmabdi. Buni Alloh mo'jizasi desa bo'ladi. Shunchaki salpal yengil jarohatlar bor. Voqea joyining o'zida Jorabek barcha aybni o'z bo'yniga oldi va ikkita mashinani ta'mirlab berish va shu boshqa xarajatlarni Jorabek qoplab beradigan bo'ldi. Hech kimni hayotida bunday hodisalarga uchrashini xohlamayman. Ko'pchilik yordamga muhtoj insonlarga xalq bilan birgalikda qo'ldan keladigan xizmatni qilib, kimlarningdir Hindistonda bo'ladigan yana kimlarningdir rak va yurak kasalliklariga chalingan bemorlarni davolanib chiqishida o'zining hissasini qo'shgan Jorabekni bugungi kunda yolg'iz qoldirmaymiz. Albatta, xalqimiz xalq uchun jon kuydiradigan insonlarni hech qachon yolg'iz qoldirmaydi. O'zingiz yaxshi bilasizlar, Jorabekdan chiqadigan xarajat oz pul bo'lmaydi. Uni o'zi ham xalqning xizmatiga borib kelaman deb shu ahvolga tushdi. Ekranda karta raqamlari yozilgan. Kim yordam beraman desa, birgalikda ko'maklashamiz. Yoki videoga like bosib tarqatinglar. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Bizni xalq og'zi bir. Birgalikda barcha vaziyatni yengishni bilishadi. Sizlarning yordamingizdan g'ururlanib Jorabek faoliyatida yanada ezgu ishlarni qilishga harakat qiladi.